Markaziy Osiyo respublikalari ham shu Xitoyni yopilishi, Rossiyani yopilishi, karantindan bo'lishi ta'siridan ko'p mablag'larini, ko'p savdo sotiq ishlarini bajara olmayotgandir. Shu yerda O'zbekiston davlat hukumatining juda katta tadbirlar bajarayotganidan xabarimiz bor. Shu byudjetdan shu yordamga muhtoj odamlarga yordam berish, tadbirkorlarga yordam berish, ularni kreditlarini bank sohalaridagi yengilliklarni berish masalasida juda ko'p amalga ishlar oshlayapti. Shu boisda men aytardimki, masalan shu byudjet tapchilligini o'rnini to'ldirish maqsadida Osiyo taraqqiyot bankidan olinayotgan 1 milliard dollar, Jahon bankidan olishi mo'ljallanayotgan 1.2 milliard dollarlarni tezroq shu byudjet parametrlarini o'zgartirib, shuni ochiq xalqqa yetkazib, ko'proq ta'sir ko'rsatishga harakat qilish kerak. Albatta, bu yerda haligi bizni davlatli milliarderlarimiz ham yordamlariga ahamiyat beriladi. Bular ham juda ko'p yordam berilishi imkoniyati bor ekan deb hisoblasak bo'ladi. Shu bilan birgalikda, masalan, shu Markaziy Osiyo respublikalarining bir-biri bilan hamkorligini ham kengaytirish masalasi bugun kun tartibida turibdi. Masalan, Qozog'iston bu bug'doy, un, o'simlik yog'i, go'sht masalalarida bu eksportga mo'ljallangan davlat. O'z ishlatib olmaydi-da, ularni chet elga chiqarish kerak. Shu masalada chegaralarni ochiqligi, shu Markaziy Osiyo respublikalari bir-biriga yordami, masalan shu Qirg'iziston, Tojikiston shu o'zlarining mablag'ini, mana Rossiyadan keladigan tadbirkorlarni, hali ishlarini, mablag'lari kamaygani uchun Osiyo taraqqiyot bankidan olayotgan mablag'larini shu Qozog'istondan kelayotgan oziq-ovqat mahsulotlariga ishlatib, o'zaro savdo hamkorligini kengaytirish imkoniyatini hozir bir boy berish kerak emas deb o'ylayman. Shu masalada birgalikda harakat qilish natijasida men o'ylayman, juda ko'p masalalarni hal qilsak bo'ladi. Bir-birini chegaralarini yopib, bir-biriga imkoniyatlarini qo'llanishi mumkin bo'lgan imkoniyatlardan boy bermasligimiz kerak deb o'ylayman.